Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Men Dubayga bir necha marta sayohat qilib, lekin hech qachon bir Dubayga tur firmasiz o'zi mustaqil ravishda sayohat qilishda hech ham bir video qilmaganman ekan. Shuning uchun bu safargi sayohatimiz sizlar uchun foydali bo'ladi degan umidda shunaqangi bir tur firmasiz o'zi mustaqil sayohat qilishni juda ham bir foydali ma'lumotlar bilan bo'lishib borib, o'rgatib boraman. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun YouTube kanalimizga a'zo bo'ling, like bosing va o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringizni iltimos qilib qolaman. Demak, kuzatib boringlar. Hali zo'r videolar oldinda. Mana biz hozir samolyotga ham chiqib, o'z joyimizga joylashib oldik. Qalay kayfiyatlar, yaxshimi? Zo'rmi? Xudo xolasa, yana ham zo'r videolar qo'yamiz. Sayohat zo'r bo'ladi, ha? Bo'ldi, gap yo'q. Abu Dhabi aeroportiga ham yetib keldik. Do'stlar, mana biz aeroportdan chiqdik hozir. Mana shu chiqish joyi aeroportdan. Mana endi mashinamizda mehmonxonamiz tomonga qarab yo'lga chiqdik. Abu Dhabi aeroportidan transfer orqali mana Dubaydagi biron-qilgan apartamentimizga ham yetib keldik. Ko'rishingiz mumkin, mana shu orqamda turgan bino Dusit Princess Dubai Marina degan apartament hisoblanadi. Bu shundoqqina mana Marina kanalining yonida joylashgan, birinchi liniyada. Bu bilganlar biladi, eng zo'r lokatsiyalardan biri hisoblanadi. Ushbu apartamentning narxi mana pastda charang aytib chiqadi, ko'rishingiz mumkin. Endi men sizlarni hozir room tur qilib xonamiz bilan tanishtirib o'taman, apartament bilan. Ushbu apartament bilan sizlarni tanishtirib o'taman. Mana kirishda birinchi shunaqangi spani. Bu uyga e'tibor bersalaring, shundayki minimalizm uslubida qilinadi Dubaydagi apartamentlar. Oynadan qaraganda manzarani ko'rishlaring mumkin. Shundoqqina mana Dubai Marina kanali. Bu basseyndan bemalol foydalanishimiz mumkin. Biz ham juda ham sentr joyda joylashgan. Mana qalay Mustafa, yoqdimi? Yaxshimi? Kirishda shunaqangi mana birinchi sanuzel bor ekan. Ko'rishingiz mumkin. Bu birinchi sanuzel. Endi bu tomonda oshxonasi bor. Холодильник, mana gaz, kir yuvish mashinasi, hamma narsa bor mana. Moyka, mikrovolnovka, pech. Ko'rishingiz mumkin. Tefal xullas barcha sharoitlarga ega. Endi keyingi navbat mana spanini ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli. Bu ham hozir endi pardalarni ochsa juda ham chiroyli bo'ladi. Mana trimo bor. Bu tomonda shkaflari bor. Endi bu tomonda ikkinchi sanuzel joylashgan. Buni ko'rishingiz mumkin. Bu tomonda mana hammomi ham bor, dushi. Buni parfumeriya mahsulotlari. Xullas shunaqangi apartament juda ham chiroyli. Endi do'stlar, biz apartamentimizga joylashib bo'lganimizdan so'ng arendaga moshina olganmiz. Uni minib hozir mana Taraza degan Albarsha rayonida joylashgan o'zbek oshxonasiga keldik iftorga qilgan. Mana ushbu oshxonaning ichki tomondan ko'rinishi. Mana onajonlarimiz iftorga tayyorgarlik arafasida. Oshxona juda ham shinam, ko'rkam, chiroyli ekan. Do'naza oshxonasidagi ovqatlarga shunchaki qoyil qoldik mana. Ham porsiyalarda ovqatlar juda ham ko'p berilar ekan, ham juda ham shirin ekan, mazali ekan. Qoyil bunaqangi chet elda, Dubayda bunaqangi shirin ovqat topish amri mahol ekan. Puliga 100% arziydi. Mana endi Marina kanali bo'ylab kechki sayrga chiqqanmiz. Juda ham chiroyli manzara. Qaranglar, mana masjidning go'zalligini ko'ryapsizlarmi? Shunaqangi fayzli bo'lib turibdi. Lovullab yonib turibdi bu masjid bor. Kechki paytda mana Marina kanalining atrofida restoran, bu italyanskiy Massimos degan restoran ekan. Bu ham juda ham zo'r, chiroyli bo'lib turibdi. Biz sayr qilishda davom etyapmiz. Bugun sayohatimizning ikkinchi kunini Palma orolida aylanish bilan boshladik. Bu yerda juda ham chiroyli, eng oxirgi zamonaviy uslubda qurilgan mehmonxonalarni tomosha qildik. Atrofda aylandik. Endi hozir esa mana shu dengiz bo'yida shunday chiroyli manzarada bahra olyapmiz. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Alaykum assalom, rahmat. Qalay bo'lyapti endi sayohatlar? Bir fikrlaringni bildirsalaring. Alhamdulillah, rosa zo'r, maza qilyapmiz. Juda ham go'zal joylarda yana keldik. Shunga shukr qilib yuribmiz-da. Bolalarimizni davrida. Maşallah, maşallah. Zo'r. Sizchi, xona? Hasratga maza qilyapmiz-da, juda. Yoqyaptimi? Juda. Ta'riflashga ilojit kelib ko'rsa keyin bilinar ekan. Bir yaqinlarga ham kelishni tavsiya qilasizlar. Misol bekka kelmaganlar bo'lishi mumkin. Nima deysizlar? Hamma kelsin tavsiya qilamiz. Aynan Dostonbek bilan kelsin Omar. Atashadi. Dostonbek bilan kelgan odam maza qilar ekan mana. Chunki bu savollarga o'rin qolmaydi. Qiynalmaysizlar. Qayerga borish kerak, qanday borish kerak, nimada borish kerak.
qancha pul ketadi, qimmat sarflab qo'ymizmikan degan savollar xudo xolasa bo'lmaydi bizda. Biz hech nimani o'ylamaymiz. Qayerga nima qildik, qayerdan kirdik, Dubayga qaysi eshikdan kirdik bilmaymiz. Hozir Palma orolini oxirgi dengizga yaqin joyda turibmiz, uchida. Palmani uchida turibmiz. Mana maza qilyapmiz. Mayli, sog' bo'linglar. Do'stlar, mana biz hozir Dubai Miracle Garden, ya'ni Gulbog'iga yetib keldik. Bu joydan biz oldindan strixovkani olib, biletlarni internetdan olib qo'ygan edik. Chunki ba'zi bir paytda bilet olish uchun juda ham o'chirt bo'ladi. Yaxshi, hozir o'chirt kam ekan, sababi Ramazon payti bo'lganligi uchun ham mana ko'rishingiz mumkin. Hozir ichkarilarni ko'rsatamiz. Mana do'stlar, gullar bog'ini ko'rishlaring mumkin. Shunaqangi bir chiroyli zo'r qilib qo'ygan. Mana simurglar bor-ku. Mustafa mana ota simurg o'na. Bu ana qiz bolasi ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda ham chiroyli qilingan bu bog'. Gullar bog'. Bu joyga kirishning narxi bir kishi uchun $27. 3 yoshdan 11 yoshgacha bo'lgan farzandlar uchun, bolalar uchun $23 da tashkil qilar ekan. Sayohatchilarimizga mana yoqyapti, aylanib yurishibdi, zo'ntilab olingan. Shamolni ko'rishingiz mumkin. Mana hammaning kiyimlari qilpirab yotibdi. Havo gradus 28 gradus bo'lganiga qaramasdan, lekin shamolli, mana shabadali, zo'r. Bu joylarda shunaqangi bir yarmarka tashkil etilganga o'xshab, xullas magazinlar mana. Bu joyda mana sok chiqarib beradigan joylar, sharbat tayyorlab beradigan magazinlar. Juda ham chiroyli joy. Mana biz hozir mana shu mashinani gaplashib oldik. Bu qaranglar. Xullas bemalol 5 kishi o'tirishi mumkin ekan. 40 dirham ekan. U degani $11 bo'ladi. Yani shuni 5 ga bo'lib yuborsalaring, 2,5 mi? Yo'q, $2 dan cho'ragan. Qo'ni mana shu gullar bog'ini aylantirib keladi. Qaranglar, mana shuncha xarajat qilishgan, sarf qilishgan. Shunga yarasha mana pulini ham topyapti. Chakalab pul topmaydi bular bir kunda. Juda zo'r joy qilishgan ekan. Sudah foto memang berarti lagi kali kan? Apa pop teman? Kalau iya. Navbatdagi manzilimiz Global Village. Mana ko'rishingiz mumkin bu joy. Shunaqangi katta-katta davlatlarda yarmarkasi desa ham bo'laveradi. Hammasi o'z madaniyatini, ovqatlarini, kiyim-kechaklarini tashkil qilib shunaqa sotadigan, shunaqa har xil plus konsertlar uyushtiradigan joy hisoblanadi. Mana bu pavilyon Saudiya Arabistoniki ekan. Mana bunisi esa Marokashniki, keyingisi Misr. Mana bu Iroq. Mana bu esa Iordaniya. Plus mana ko'rishingiz mumkin, shunaqangi katta-katta pavilyonlar tashkil qilinganda butun dunyoning davlatlari joy ajratgan. Xullas bitta kelib ko'rmasa bo'lmaydigan joy. Bu joyga kirish narxi bitta odam uchun $7 da tashkil qiladi. 3 yoshgacha bo'lgan va 65 yoshdan katta insonlar uchun kirish bepul. Biz ayni daqiqalarda Global Village'da joylashgan Taksim degan Turkiya oshxonasiga keldik, turk restoraniga. Bu yerda juda ham iftorli, fayzli bo'lyapti mana. Mana bu go'zallikni ko'rib baho beringlar o'zinglar. Global Village shunaqa ham chiroyli bo'ladimi? Shu suvni tagiga shunaqangi svetlar qo'yib, o'ta ham go'zal qilib tashlagan ekan. Bular kafelar mana ko'rishingiz mumkin. O'ta ham dahshat mana. Bu yer qanaqa tilda gaplashyapti bular? Mana zo'r. Biz mana shu oshxonada, restoranda iftorlik qildik. Do'stlar, bugungi Global Village'dagi sayohatimiz juda ham bir ma'noli, mazmunli, juda ham sarguzashtlarga boy bo'lib o'tdi. Juda ham xursand bo'lib, hozir bu joydan qaytib ketish arafasida turibmiz. Hozir chiqib ketamiz endi. Xullas, kimki Dubayga keladigan bo'lsa, bu joyga albatta kelishlarini tavsiya qilaman. Soat 17:00 da ochiladi. Kelib bemalol shu 10-11 gacha aylanib, hordiq chiqarib ketishingiz mumkin. Lekin bitta narsaga ehtiyot bo'lasizlar. Agar yosh bolalar bilan keladigan bo'lsalaringiz juda ham hushyor bo'lasizlar. Bitta bolani topib olish juda ham qiyin. Yo'qolib qolsa, meni farzandim yo'qolib qolib, anchagina qidirdik bu bolani, shuning uchun sarguzashtlarga boy bo'ldi deb aytmoqdaman. Biz navbatdagi manzilga yetib keldik. Bu joy Madina Jumayra nomi. Bu yerda arablarda milliy uslubida qilingan shunaqangi savdo markazi bor. Narxlari lekin anchagina qimmat hisoblanadi. Bu joyda hozir tashqariga chiqqanimizda burjalar ham ko'rinib turadi, mehmonxonasi va juda ham chiroyli manzaralar bor. O'sha joylarda rasmlarga tushib, aylanib, bu ichkarilarni ham ko'rib ketamiz.
Lekin bu joyda bitta narsasi borki, mana shu orqamda turgan Discover Dubai degan magazin bor, suyunlar sotadigan. Mana shu yerda zo'r narsalar bor. Kelib, narxlarni talasalaring, sal arzonroq ham qilib beradi. Bitta tojikistonlik bola ishlardi, men juda ham ko'p kelardim bu joyga. Hozir bu bola ko'rmayapti, yo ishdan chiqib ketganmi yoki bugunsi men emasmi. Lekin narsalari yaxshi, lekin sovg'a salom olaman desalaring bir neobishniy suyunlar. Hozir ko'rsataman ichkarini. Mana ushbu magazinga kiramiz. Mana shunaqangi narsalar bor, chiroyligina. Qaranglar. Zo'r. Shunaqangi breloglar bor, kartlarga bu narsalarga ilib oladigan, xolodilniklarga yopishtirib qo'yadigan narsalar bor mana. Qaranglar. Shlyapa, kepkalar mana hammasi Dubai deb yozilgan. Juda ham chiroyli futbolkalar ham bor. Hozir ko'rasizlar. Bu endi mana Dubayda timsollari mana. Burj Khalifa. Bular eng nimasi shu kemalarga ham qiziqishadi. Tarix kemalar bilan bog'liq, kemasozlik bilan. Qizaloqlarga taqinchoqlar. Mana futbolkalar ko'rishingiz mumkin. Pomni Dubai degan har xil dizayndagi. Mustafa, qalay bo'lyapti aylanishlar? Yaxshimi? Ruchkalar, xullas. Ruchkani qaranglar, juda ham ajoyib ko'rinishdagi ruchkalar. Mana biz onaxonlarga nimalardir yoqib qoldi menimcha. Ana, nevaralargami endi ular? Nevaralargami? Yo'q, o'zlaring, ha, ana. Dollarlar sotgan. Ha, ana. Shunaqa gaplar xullas. Mana hozir tashqari tomoniga chiqdik. Manzarani qaranglar, bu yerda shunaqangi rasmga tushadigan plashatkasi bor. Juda ham chiroyli. Fonda Burj Al-Arab mehmonxonasi bo'ladi. Juda ham go'zal joylar. Endi pastda juda ham kuchli brenddagi normalniy urovendagi restoranlar joylashgan. Qani yuraylik endi pastga. Mana Zimid degan. Mana shu zo'r. Eng asosiy joyini aytaman, qiziq joyini, bu joyga kirish bepul. Faqatgina agar mashinada kelsalaring, parkovkaga pul to'laysizlar xolos. Mana qayiqlarda yurishdi, mana qayiqlarda. Mana bir o'ta ham estetichniy joyda, betlar. Hozir mana shu restoranda sanuzeliga kirgandek, mana buni qaranglar bu. Shunaqangi shirin hid kelyapti endi bu joydan. Juda ham shirin ekan. Qo'llaring yo'q. Qaranglar. Juda ham estetichniy qilingan ekan. Dizayn dahshat, qoyil qolish kerak. Go'zal. Yo'q. Bu joylarni qaranglar, atmosferani qaranglar. O'ta ham go'zal u, suv bo'ylarida. Bugun Ramazonda eng oxirgi kuni 29-kuni. O'zi 29 kunlik bo'ldi Ramazon bu yer. Bu yerda endi ko'p g'ayridinlar ham borda. Juda ham qimmat urovendagi, kuchli urovendagi hali yulduzlari bor restoran endi bular. Do'stlar, mana hozir Dubai bo'ylab sayohatga ketyapti. Juda ham zo'r. Ko'rishingiz mumkin mana. Nazar ketyapmiz. O'zim mashinamni minib olganman. Dubayda mashina olsa juda ham yaxshidir. Kundan kunga yangi binolar qurilyapti. Endi biz kemaga chiqdik. Kemada shvedskiy stol mana. Ko'rishingiz mumkin. Bir kishiga narxi $45 tashkil qiladi. Hop, mana bu joyda ovqatlari bor. Xohlagan ovqatdan olib yeb aylanishda davom etaverasizlar. Endi bu birinchi etajdagi, yana ikkinchi etajda ham, bu ikkinchi etajda, birinchi etajda ham yana boshqa ovqatlar bor. Mana o'zbek uyida bo'lsa. Yaxshimi, nima deysizlar xonjonlar, gapiringlar. Keyingi safar qayerga endi xudo xolasa? Bu ana qayerga desam ketaverar ekan. Shu kemamizni tepadan ko'rinishi mana. Eng balandki qavatidamiz hozir. Bugun 2025-yil 30-mart butun dunyo bo'ylab Hayit bayrami nishonlanmoqda. Mana biz ham shu qatorda Birlashgan Arab Amirliklarining Dubai shahrida Hayit namozini o'qish uchun masjidga yetib keldik. Juda ham fayzli, juda ham bir chiroyli bo'lyapti. Biz ichkariga kirib joylashamiz inshaalloh. Maşallah, tabarakallah.
Shunaqangi go'zal endi qo'yaverasizlar sayizni. Hidini aytmaysizlarmi? Arablarda haqiqiy mushkamallari surkab qo'yilgan, juda ham chiroyli. Do'stlar, biz hozir Kite Beachga keldik. Mana shu bizning mashinamiz. Arendaga olganmiz. Qaranglar, mana bivadi ham bor ekan, qiziq bu joyda. Masjid bor, plyaj yonida kerak bo'lsa. Mana shu parkovka. Ko'rishinglar mumkin. Mana paid parking zone deb yozib qo'ygan, ya'ni pulli plyaj. Mashinamni qo'ygandan keyin pul to'lamoqchi bo'ldim. Bugun Hayit bayrami. Keyin shu ana qaraydigan securityga, nazoratchiga pulni qayerdan to'layman, qanimi pul to'laydigan joy desam, nima Eid muborak bugun, undan keyin xullas polni 3 kun dedi, bekarga dedi. Kecha ham bekarga bo'ladi, parkovkalar xullas kelsa odam bayramlarda kelishi kerak ekan, bekarga ekan umuman parkovkalar. Agar siz bir haftacha mashinada yuradigan bo'lsangiz, parkovkani o'ziga ham ancha summa ketib qolishi tabiiy holda. Biz navbatdagi mehmonxonamizga yetib keldik. Mana bu kirish joyi. Buni 2 kechaga olganmiz. Qaranglar, mana kirish bilan shunaqangi mehmonxona zali bor. Bu joyda mana televizor bor. Ofis xodimlari bo'lsa, ishlash uchun mana stol bor bu joyda. Oynasi ancha kirib bo'lib ketibdi, xullas manzara bor lekin. 36-etajdan xona olganmiz. Mana bu joyda ovqatlanib o'tiradigan joy bor. Ko'rishingiz mumkin. Oyna, tefal, choy, kofe uchun barcha narsalar bor. Mana sanuzelda, afshil dahshat endi sanuzelni ko'rishingiz mumkin. Shunday ham vanna bor, ham dush ham bor bu yerda. Chiroylikini endi spalni, eng menga yoqqani spalni bo'ldi. Afshi chiroyli ekan spalnis. Televizorda qaranglar, kattagina. Juda ham oppoq matrasi, shunaqangi yumshoq ekan, qo'yaverasizlar mana. Shkaf bor, juda ham katta, ichlari ham chiroyli. Plus barcha sharoitlarga ega. Mana bu yerda balkoni bor. Afshi dahshat endi. Manzara zo'r ko'rinadi balkondan. Xullas shunaqa gaplar. Azizlar, mana biz hozir Adra Skyview degan shu juda ham katta mehmonxonani tomida joylashgan restoranga keldik. Bu restoranning nomi Selavi deb nomlanadi. Hozir mana shu joyda bir juda ham chiroylikgina ujin qilib beramiz. Bu yerda mana kelishingiz bilan o'zi xodimlar shunday mashinaning kalitini berasiz, o'zi parkovkaga olib ketishadi. Xuddi kinolardagidek xullas. Mana onalarimiz maza qilib kelishdi. Endi atmosferani qaranglar. Faqori mana kelyapti. Ushbu restoranga hozir mana yuqori qavatiga, ya'ni terrasasiga chiqib ketyapmiz. Dahshat bo'lyapti, atmosfera hozirdan zo'r. Mana do'stlar, bizning sayohatimiz ham nihoyasiga yetib bormoqda. Dubai Marinani ko'rishlaringiz mumkin. Biz hozir endi ketishimiz oldidan Abu Dabidagi Shayx Zayed, ya'ni o'sha eng mashhur bo'lgan oq masjidga keldik. Bu oq masjidda Qaydagi yer ostidagi savdo markazi hisoblanadi. Masjid Qay shunaqangi, ko'ringlar. Endi aynan masjid Qay emas, shu yonidagi territoriyani Qay shunaqangi savdo markazi qilib qo'yilgan. Hamma narsa bor bu yerda. Turistlar uchun ularga harakat.